Bir Fatiha verseniz Sezir firmasına. Hayru bereket, nur rahmet, berat etmiş bir ramsar. Hoğuktan, hatardan, beratan, meselden. Nağ sömet paşan kadar görünür görünmez. Afat, ot bela, su bela. Giden aman, siniyattan aman, kursun paşağın. Fevkarları iman, yaşları ömür, deriye bereket bal. Ömrümü uzak bal, daim işini bilen. Uzak yaşkıyım devlet. Hayırlı bol. Assalomu alaykum, Sezir natijali patolog obunachilar. Do'stlar, xudo xolasa bugungi ishimiz Bo'stonga yetib keldik. Bo'stondagi mijozimiz natijali patologga zakaz qilib qo'yadi. Do'stlar, hozir videolar davomida realniy ishimizni qisqacha ko'rsatib, keyin necha qanaqa natijali patolog tortganimiz, necha so'mdan ishlatib turganimizni hammasini batafsil videolar davomida aytib o'tamiz. Do'stlar, her ehtimala karşı şu videoda aytib o'tishimiz kerak. Bize ustanovchiklarimizning qo'lida blanki qog'oz bo'ladi. Do'stlar, blanki qog'oz berib-beramiz, sexdan beriladi. Bu mijozlarimizni ishi bitgandan keyin shu blanki qog'ozga ish to'liq kamchiliksiz yakunlangan bo'lsa, mijozning imzosi degan yerine mijoz biza natijali patologimizni tortgandan keyin mijozimiz shu natijali patologni ko'rib, kamchiligi yo'q bo'lsa, qo'l qo'yib berishini so'raymiz. Do'stlar, kamchiligi bo'lib turib ham qo'l qo'yib berib, keyin bir kundan keyin ey kamchiligi bor edi, men qo'l qo'yib beraverdim degan gaplar bo'lmaydi do'stlar. Moment shu ishingiz bitgan vaqtida kamchiligi bormi, qo'l qo'yib bersangiz, ustanovchilarda biza qog'ozni olib ko'rganda kamchiligi borligini bilib, sirasi telefon urib eldan olamiz do'stlar. Ogohlantirib o'tamiz do'stlar. O'tgan kuni 2 kunlikda mijozimiz e'tiroz bildirib turibdi. Sababi bizning qo'limizda ustanovchilar уже ish to'liq kamchiliksiz yakunlangan deb mijozning qo'lini qo'ydirib aytgan, lekin mijozimiz o'tang. Lekin mijozimiz 2 kundan keyin telefon urib, kamchiligi bor edi deb turibdi. Уже u gap inobatga olinmaydi. Shu momentda ishingiz bitganda, natijali patolog ishi bitganda ko'ring, ham meni tekshirib oling do'stlar. Kamchiligi bo'lsa, qo'l qo'ymay yuborsangizlar, уже biza eldan olamiz bu ishimizni do'stlar. Sirazi eldan olamiz. Qani videolar davomida realniy ishlarimizni ko'rsatamiz. Natijali patologlarimiz уже bu xona remonti atido bitgan, aboylar ham bosilib bitib turgan xonaga natijali patolog tortib berajekmiz. Ko'rasizlar, baho berasizlar, aboya natijali patolog tushdimi, yo'qmi? Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar do'stlar. Qani ketdik. Ishimiz, video syomkalarimiz yoqqan bo'lsa do'stlar, birdan like, yaxshi kommentariyalarni bosib yuborasizlar. Videolarimizni boshlaymiz. Bo'stondan obunachilarimiz bo'lsa, birdan like bosib berasizlar do'stlar. Qop-qorong'i bo'lib qolibdi-ku. Xo'sh, aziz obunachilar, yani ko'rib turganingizdek realniy ishlarimiz ketib turibdi do'stlar. Remontlari bitib turibdi, aboylar bosilgan, akkuratlik qilib klientimizga, malyarchik ustalarimizga muammo orttirmagan holda akkuratlik qilib ishlab beryapmiz do'stlar. Bu xonaning razmeri divoldan divola 4 metr 15 metrlik yer, gipsokardon korib ishlangani bilan 3-7lik yerda 2 yerni natijali patolog. Razmerlari eni 3 metr, uzunligi 7 metr, 2 hovuz tushirilgan. Shunday natijali patolog tortyapmiz do'stlar. Video davomida obzorlarni ko'rsatamiz. Bizning YouTube kanalimizni kuzatishda davom qiling, uzoqlashmang do'stlar. Baholarni deyin, hammasini informatsiyani aytib o'tamiz do'stlar. Rahmat e'tibor uchun. Eshikni yopayımmi? Yo'q, yuraver. Bana sonra gel. Tamam. Do'stlar, sizlarga muhim narsani aytib o'tamiz. Shu video tayyorlab turgan vaqtimizda do'stlar,
bize natijno patologlarımıza firmanın pechati Sezar basıp çıkarılan. Dostlar, Sezar natijno patologluğunu, Sezar materyallıkını şöyle bilseniz болады. Dostlar, bu mijozlarımız için 5 yıl yazma rövüşte garantiya beramiz. Sebebi Sezar pechati bolsa, demek Sezar firması işleyen болады. Bize servis hizmetlerinden gösterip beramiz. Eğer 5 yıl içinde natijno patolog özünün özü akarıp gitse, krask akarsa, yani material yırtıp gitse, dostlar bize sizlere kaytaldan, hemen raskotu özlerimizden kaytaldan işlep beramiz. Demek Sezar pechati size mijozlarımız için bu bilgi. Eğer Sezar pechati bo'lmasa, hemen natijno bir-birine o'xshaydi, kime ishlatganingizni bilmay qolasiz. Shuning uchun bu size için mijozlarımız için o'ylab chiqqan narsamiz dostlar. Shuning uchun ishonchli, sifatli natijno patolog ishlatganingiz ma'qul dostlar. Xo'sh, aziz obunachilar, xudo xolasa klientimizni, mijozimizni ishini yakunlab qolyapmiz. Xudo xolasa do'stlar, ozroq yeri qoldi. Endi sizlarga natijno patologning baholarini deyin aytib o'tamiz. Do'stlar, bu xonamiz razmeri natijno patolog tortgan yerimiz 3.7 lik yere natijno patolog tortyapmiz. Xonaning o'zi 4.15 lik yere, pashti 2 bo'lak yere, hovuz yere natijno patolog tortyapmiz. Do'stlar, endi bahosini aytib o'tadigan bo'lsak, fotopechat 3D natijno patolog bo'ldi. Do'stlar, bu zakaz bo'yicha ishlab berdik. Buni kvadrat metr 120 ming so'mdan ishlab berdik. 3D pechat bo'ladi. Do'stlar, xohlasangiz arzonroq 3D pechatlarimiz ham bor. Zakaz bo'yicha buyurtma asosida ishlab beramiz. Sababi biza pryamoy sex bo'lganligi materialni turi ko'p bo'ladi. Do'stlar, klientimizga, mijozimizga yaxshi tilaklarni bildirib o'tamiz. Shu xonadonda to'ylari, yaxshi kunlari ko'p bo'larga do'stlar, hammamizga nasib qilarga shunday remontlarni, shunday joylarni ishlash do'stlar. Video davomida obzorlarni ko'rsatamiz. Chiqqandan baho berasizlar. Ishlanishimiz, video syomkamiz yoqqan bo'lsa do'stlar, birdan like, yaxshi kommentariya qoldirasizlar do'stlar. Bizdan kuzatishda davom qiling. Rahmat e'tibor uchun do'stlar.
klientimizni, mijozimizni onalari yaxshi duo patiya berajak ishimiz uchun do'stlar. Ana assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Chaqqanmisiz? Muborak bo'lsin. To'ylar bo'lsin. Shu balangizning novi niyatda, orzu niyatlari bo'lsa, amali oshsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Bizalik xizmatlar bo'lsa, ishlab berib ketaveramiz. To'ylaringiz yaxshi kuningiz ko'p bo'lsin. Bolalarning hayotini ko'ring. Bir patiya bersangiz Sezar firmasına. Hayırlı bereket, nur, rahmet, belat etmiş bir ramsat. Hoğuptan, hatardan, belatan, meseleden. Nağık sömet paşan kadar görünür görünmez. Afat, ot bela, su bela. Giden aman, siniyattan aman, kılsın paşağın. Fevkarları iman, yaşları ömür deriye bereket var. Ömrümüz uzak var. Daim işinizden uzak yaş giyin devlet. Hayırlı bol. Olur. Rahmet ana. Toya versin. Rahmet, sağ olun, selamet olun. Hizmetler olsa aytaveririz. Sağ olun, katta rahmet. Aziz obunachilar, yine görürsüz dua patiyalarını alıp ko'ngillarni enamizning yoshina yosh bergi, bizlar ham yetirgi shunday yoshlara do'stlar. Hammaga rahmat, e'tibor uchun sog' salomat olasizlar.